Omir onasini ko'rish uchun Iroqqa qaytmoqda. 30 yil muqaddam u mamlakatni yetim o'laroq tark etib, Britaniyaga yashash uchun kelgandi. Hamma uning oilasi kimyoviy hujumda o'ldirilgan deb ishonardi. U ancha yillardan keyin vataniga qaytmoqda. Men juda xursandman. Ertangi kun men uchun muhim. Bu kecha uxlay olmayman shekilli. Omir kutmoqda. Zahro, eri va kichik o'g'li bilan yo'lda. Omir 1991-yili qattiq kuygan va o'limga yaqin ahvolda topilgandi. Shifokorlar va qutqaruvchilar uning oilasi yo'qolgan deb o'ylashgandi. Biroq BBC ning tekshiruvlar natijalari Omirning onasi bombardimondan omon qolganini aniqladi. Biz uni topib, DNA tekshiruvi asosida onasi ekanligini isbotladik. Bu safar onam uchun boshqa narsa emas. Bu faqat o'sha ayol, ya'ni onam uchun. Bundan keyin ona deyishga odat qilishim kerak. Bunga ishonish qiyin, lekin u meni onam. Urush davridagi dahshatli xatolik ortidan mana hozir bu oila birlashmoqda. Ey, Amori. Ayoni, Amori. Ayoni. Amori, udiyadi. Udiyadi, Amori. Amori. Ayoni, alamak. Udiyadi. Udiyadi hadi. Ona o'g'lini jasur sher va qahramon deb atadi. Ona va o'g'il nihoyat bir-birlariga erishdi. Arabchani unutgan deb o'ylagan Omir bu tilda ravon gaplashmoqda. U Inglistondagi hayotini onasiga gapirib, bolaligi videolarni ko'rsatdi. Omir tug'ilgan kunini hech qachon bilmagan. Najat, Bushra. Ammo Zahro o'g'lining tug'ilganlik haqidagi guvonnomasini olib kelgan. Omir deyarli 40 yoshda. Endi bu kunni nishonlash uchun menda bahona paydo bo'ldi. Men juda baxtliman va faxrlanaman, deydi u. Uning qo'lidagi xol yo'qolgan holatda qayta topish uchun qo'yilgan ekan. Va endi Omir topildi. Keyingi bir necha kun ichida Omir o'z madaniyati bilan qayta bog'lanadi. Yalla, yalla deb. Afe bless, loads of sweets. Omirni Buyuk Britaniyaga olib kelgan Britaniya parlamon a'zosi yillar davomida Omirning qarindoshlarini qidirgan. U guvo bo'lib turgan hodisaga ishonmayapti. It's an absolute miracle. Bu mutlaqo mo'jiza. Bu ajoyib. U men hayotimda ko'rgan eng jasur bolalardan biri. Men u bilan faxrlanaman. Uyiga borishdan avval u dunyodagi eng yirik Najaf qabristoniga yana bir didor uchun borishi kerak. Omirning otasi bu yerda dafn qilingan. All these emotions been building. Bu yillar davomida yig'ilib qolgan hissu tuyg'u, erishmoqchi bo'lgan narsalarga erishganimni his qilmoqdaman. Bu yerda qisqa muddat qoldim, lekin men nimalar qilishim kerak bo'lsa, hammasini qildim deb o'ylayman. Omir o'z oilasini moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlashini va tez orada onasini ko'rishin qaytib kelishini aytadi. I just hope she's very proud of me. Umid qilamanki, u mendan faxrlanadi. Buni his qilaman. Bu hayotimning eng yaxshi onlaridir.